Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum aziz otaxonlar va onaxonlar. Assalomu alaykum jajji shirintoy kichkintoylar. Assalomu alaykum qarindosh urug'lar, yori birodarlar. Assalomu alaykum baraka topinglar, baraka topinglar. Sizlar ko'rsangizdan. Bugun juda kayfiyatingiz a'lo. Voy onajonisi, meni kayfiyatim a'lodan a'lo. Qaniydi, har safar asnaqa bo'lsa. Nima qarang? Yubran gapi yashirmasin mandan. Tinchlikmi? Yo'q, sira tushunmayman. Ayollar, erkaklarning kayfiyati yaxshi bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham, nima? Biror narsa bo'lishi kerakmi? Men shunchaki bugungi ko'rsatuvni a'lo darajada o'tkazmoqchiman. Yor birodarlar qo'ng'iroq qilgan, choyxonada ozma. Hech kim telefon qilgan yo'q. Qo'shnimizni sigiri tug'ibdimi? Yo'q, qo'shnimizni sigiri ham, tovug'i ham tuqqani yo'q. Ertalab tirjayib oziq-ovqatni ishga ketayotganini ko'ruvdim-da. Gelin bu ama Dilber, bir konali uyuyca kanakasıge sigir, kanakasıge tovuk. Yo, yaşla düşündürün ama buldu. Yaşlasa bu kanı yok. Hiç kim telefon kıyanı hem yok. Ha, şimdi mi hiç kim tıkkanı hem yok. Benim hem keyfetim yok buldu. Kutul ben de. Hay. Uy ulayı. Hiçin sözü gelin yok ha. Azizler, bugünkü tamamımız kartoshkali kotlet. Bunga kerak bo'ladigan narsalar: kartoshka, tuxum, sariyog', pishloq, ozgina un. Galina blanka bo'laklar. Ishni nimadan boshlaymiz? Albatta, unga galina blankani ezamiz. Mana ezdik, ezganimizdan keyin ana endi kartoshkani ezamiz va puyre holiga olib kelamiz. Puyre holiga olib keldik. Ana u puyre holiga kelgandan keyin pishloq solamiz. Pishlog'i ham birga eza boshladik. Mana ezdik. Kartoshka bilan pishlog'imiz qo'shildi. Uni unusidan bir dona tuxum chaqamiz. Tuxumimiz bilan birga ham mana shu kartoshka hamda pishloq aralashtiramiz. Ana endi qozonni yoqamiz va sariyog' solamiz. Bu taomimiz ham azizlar sariyog'da pishadi. Ana endi tayyor bo'lgan pyuremizni ozgina olib unga bulg'alab kotlet shakliga keltirib yoqqa solamiz. Uni soldik. Bir yo taraf qizargandan keyin albatta ikkinchi tarafiga juda ham bir chiroyli tusga kiradi. Rang ko'r hol so'r bo'ladasizlar. Qarabsizki, kartoshkali kotletimiz tayyor. Kartoshkali kotlet 400 gram kartoshka, 150 gram pishloq, bir dona tuxum, 2 qoshiq un, ozgina sariyog' va albatta galina blanka bo'laklari. Assalomu alaykum xo'jayon. Va alaykum assalom. Hamma narsa tayyormi? Hamma narsa tayyor. Qani ko'rsat. Marhamat. Ko'ring. Poldan artdingmi? Oynada yaltiratib qo'ydim xo'jayon. Kanki. Tekshirib ko'ring, marhamat. Qani qapman. Chiroyli yoqilganmi? Hamma chiroyini yoqib qo'ydim xo'jayon. Nima? Nima? Hamma chiroyini ham yoqib qo'yadim, ha? Voy, ekonom degan narsa bormi? Tanga o'xshaganlar bizga o'xshagan ishbilarmonlarga zarar ko'rganlarday qilib rasvoy jahon qiladi. Uyalmaysanmi uka? Uyat, uyat, uyat! Balde, uyal bo'lding. Bo'ldi, bo'ldi. Hoje, axir xo'randalar kelish kerak, hoziroq! Gap qaytarma! Gap qaytarma! Yetar, gap qaytaradigan. Hoje, hoje, hoje! Xo'jayon! Xo'jayon! O'zi hamma boshliqlarga tekkan kasal! Xotini bilan urushib qoladi-da, hamma baloga biz qolamiz! Elektr chirog'ini ekonom qilish kerakmi? Marhamat! Kim bor?
Abdurrahim aka. O'chir ovozingni. O'chir ovozingni. Mani gapimni qaytarma. Mani gapimni qaytarma. Sen qaytar olsa mani gapimni. Kimsan? Kimsan? Sen kimsan? Oshpaz yordamchisimi? Oshpaz yordamchisi? Abdurrahim aka yordamchisimisan? Tum kelimaga baqirasan unaqada. O'zingizni bosing. Chiroq yo'qmi? Chiroq bor, chiroq bor. Yoqmaysanmi chiroqni? Buyoqqa yuring, buyoqqa yuring, marhamat. Avvalambor. Qarang. Nima ko'rinmayapti? Ko'rinadi. Xo'jayin ekonomika qilib qo'yganlar. Ekonomika? Ekonomika. Shunaqa ham qiladimi ekonomika? O'tiring, o'tiring, menga marhamat. Mayin qara. Qanisan, buyoqqa. Abdurrahim akani unaqa odati yo'q edi-yu. Endi kecha ozgina kennoyim bilan. Abdurrahim, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Unaqa deb tushundim, tushundim. Kennoyim yomonlar, kennoyim yomonlar. Endi-chi, shamni yorug'ligida qo'lingizga kirganini paqqa tushiraverasiz. Yo'g'i. Ha, qani. Aha, marhamat. Oy. Voy, yordam beringlar. Voy, Abdurrahim aka. Abdurrahim aka. Ha, aka nima? Chiroqni yoq, chiroqni. Abdurrahim aka, nima bo'ldi aka? Ko'zim oldi qorong'ilashib ketdi. Mana ham hamma yog'im qop qorong'i, Abdurrahim aka, qattasiz. Xo'jayin, xo'jayin, nima bo'ldi? Voy, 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 voy. Lati yemadingizmi xo'jayin? Chiroqni bo'lsangiz. Ha, o'zingiz aytdingiz-ku, ekonomika qilgin deb. Abdurrahim aka, ha, o'zingizdan chiqqan baloga qayerga borasiz davoga? Sokin. Bizni eng zo'r xo'randan. Man, man, man. Hurmatini joyiga qo'y. Hurmatini joyiga qo'y. Tez. Hurmatini joyiga qo'y. Joyiga qo'y. Hurmati, hurma, hurmat akajon. Marhamat, qana, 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 qana. Marhamat qiling. Marhamat, o'zingiz. Kayfiyating a'lo darajada bo'lish kerak, tushundingmi? Muomala xushmuomala bo'l. Har doim kulib tur, kul. Kul bo'lding, kul bo'lding, kul bo'lding. Kayfiyat yaxshi qilib, a'lo darajada xizmat qil. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, xo'p. Assalomu alaykum, hurmatli Abdurrahim aka. Yes, Tohirjon, Tohirjon, keling, qadrdonim. Sizga omon yurib kelaman. Rahmat, rahmat. Kayfiyatlar a'lomi. Yashay, yashay, a'lo darajada. Qalay ishlar Abdurrahim aka? Endi ishlar yaxshi desam, maqtanchoqlikka kiradi. Yomon desam, noshukrlikka kiradi, uka. Shuning uchun oqilona aytilgan so'zlar. Demak, ishlar yomon emas, hammasi joyida demoqchisiz. O'zingizdan so'rasak, kelin poshsha yaxshilarmi? Oo, biz ham yuribmiz ijod olamida taralib edot. Kelin poshshangiz ham biram yaxshi, biram yaxshi. Ey, yaqinda ishga joylashdilar. Yo'g'i, qayerga? Modalar uyiga. Turli konkurslardan, katta-katta sinovlardan o'tib, oxiri ishga joylashdi. Demak, eng zamonaviy liboslarni kiyib, qaddi-qomatni ko'rsatib, hamda liboslarni maqtar ekanlar-da. Nega kulasiz, nima? Keliningizni ko'rganingizda bu savolni bermagan bo'lardingiz. Ha, uni qaddi-pastini kimga keragi bor? Ana o'sha qaddi-qomati kelishgan latofatli go'zal qizlarga kelahrani til bo'lib ishga kirdi. Men bo'lsam ana modalar jurnalida endi kelinimiz ko'rtirar ekanmiz. Qani modalar jurnaliga bir chiqib, sahnaga chiqib yobiron bir maqom qilib ko'rsin-chi. Meni jahlimni bilasiz. Meni jononimga ko'z tikkanlarning ko'zini o'yib, ko'zini ko'm-ko'k qilib rangli tus berdiraman. O'zingizni ko'zingizga o'xshab. Desa ham bo'ladi. Lekin buni mutlaqo bunga daxli yo'q. Kecha kech qurun uyda deng. Karniz qoqayotib, qo'limdan bolg'a tushib ketib, ko'zimga tegib shu ish bo'ldi. Faqat. Bolg'a yerga tushdi. Keladi bitta ko'zga tushdi.
bir narsani yashirib bo'lmaydi sizga. Endi shunaqa desa ham bo'ladi. Ko'zingizdan, ko'zingizdan qachon? Ko'zingizdan. Mayli, Abdurayim aka. Ancha muncha chaqchaqlashib ko'nglim yozildi. Men uyga boray. Hali zamon. Kelin poshsha izi qaytadigan payti bo'lib qoldi. U kishimniki ko'cha xandon, uy zindon. Borib ovqat-ovqatini qilib turmasam, ikkinchi ko'zimni ham burib fanar qilib qo'ymasam. Mayli. O'g'lim. Labay. Boring. Uke boring. Yana. Sizlarga aytaman. Nafasingizni issiq qiling. Nima deysiz? Boshga tushganini ko'z ko'rar. Ko'rgilikda. Ayda-da, ko'rgilik, ko'rgilik. Ona, ko'rgilik. Aha, to'g'ri aka. To'g'ri aka, xudoni o'zi yetkizdi sizni, xudoni o'zi yetkizdi sizni, akajonim. Akajonim. Nima bo'ldi, tiling? Bir minut vaqtim. Yo, bir minut vaqtingizni ayamasangiz. Men juda bir zarur ishim bor. Bir minut vaqtim yo'q. Bo'pti, 30 soniya. 20 soniya. 10 soniya, 10 soniya vaqt bering. Axir men hayot muammotim hal bo'lyapti. Hayotim qiluvchida, qiluvchida. Akajon, akajon. Sizmi? 10 soniyada Yaponiyada 10 ta mashina ishlab chiqariladi. To'g'ri. Men o'shanchun meni vaqtim yo'q. Azgina vaqtingizni ajrating. Axir akamsiz-ku. Iltimos sizdan. Xo'p, 2 soniyada ulgursang, ulgur. Ulgurma. Boshladikmi? Boshladik. To'g'ri aka, bilasizmi? 3. Ulgurmadim, to'g'ri aka, iltimos sizga yana bitta fursat bering. Yana bir marta iltimos. Mayli. Sen bu narsaga o'rganmagan ekansan, hurmatingni qilib yana 5 soniya ber. 5, 5. Rahmat. Ulgurma, 5 ta ulgurma albatta. Boshladikmi? Boshladik. Tohir akajon, bilasizmi, men juda bir qiyin ahvolga tushib qoldim. O'shanga menga lozim. Yana unutmayman. Iltimos, jon akajon, yana uchinchisi halol. Jon aka, iltimos sizdan. Men axir shoshib turibman. Tushunib turibman. Iltimos, yana 3 soniya bering. 3. Ulgurma. Sasang bo'lmasin. 3 soniya faqat. Bo'ldi, men ulgurma. Boshladik. 1. Jon akajon, bilasizmi, men juda yomon ahvolga tushib qoldim. Menga yordam bermasangiz bo'lmaydi, qisqasi menga. Yordam bering. Top bering, iltimos. 2, 3. Jinni bo'lganmisan, jalol? Shunda kerak, iltimos sizdan. Abi, bunga katta pul menda nima qiladi uka? Akajonim, axir siz dunyo kezgansiz. Angliya, Pariz, Germaniya. Dollarlarni jaraq-jaraq, yevrolarni jaraq-jaraq qilib bosib qo'ygansiz, akajon. Sizga nima bo'pti bular? Bosib qo'ygan edik. O'pkandayni ko'rmagansan-da. Gigantligidan xabaring yo'q. Bilaman, Toshkentda dudu gap. Yo, yotib yeganga tog' yemiriladi. Abu kennaying bir yildan beri ye bitkizib bo'ldi-ku. To'g'ri, akajon, iltimos, endi balkim zalab kelmasin. Uy joy kiyim kechak hammasini sotib yubordim-ku. Yo'q, javunchalik emas, bir hali deb qo'ygan joylaringiz bordir, hali ko'mib qo'ygan. Nimaga bekitaman axir? Endi xudo biladi, qora kunga. Bizda qora kun nima qiladi? Oldimizda hali yorug' kunlarimiz bor. O'shanga qarab intilyapti. Bir qisqasi yordam beramiz. Iloji yo'q. Kecham. Noilat. Yana Abdurayim akam oldiga borishga to'g'ri keladi. Ana. Lekin Abdurayim akamga bora. Qo'yana qolga surib boraman. O'xshash qolsa kerak. O'xshaydi. Bo'pti akajon. Rahmat. Xayr. To'xta. Xayr, xo'shdan oldin bir narsa. Men shoshib ketayotgandim. Men trolleybusga chiqqanimda hali zamon yetib olardim. Endi hozir marshrut taksilari ham ketib qolgan. Tikoda taksida ketmasam bo'lmaydi, jalol. O'zingdan qolar gap yo'q. Bu ko'zimni ham fingal qilib qo'yadi. Voy-voy. Xo'p. Bo'tam tushundim hozir. Borani beraman demaylimi? Endi so'raganlar yo'q. Senga katta millionlar kerak. Bizga 1-2 so'm ham amallersiz akajon. Xafa bo'lmaysiz. Yo. Sog' bo'l. Bironta savollar bo'lsa murojaat qiling. Rahmat. Yaxshi boring, kendingizga salom eting. Abdurayim aka, assalomu alaykum Abdurayim aka, assalomu alaykum, salom berdik sizga, Abdurayim aka. Eshitmadik. Voy, eshitmagan, voy, joningizga jonim diqi, voy, siz mani xalaskorimsiz, suyangan tog'im, bog'im, rog'imsiz, hammasi sizsiz, Abdurayim aka, agar shu dunyoda 3 ta saxiy odam bo'ladigan bo'lsa, eng birinchisi Abdurayim akam, sizsiz. İkincisi kim mi? Abduvahabov. Üçüncüsü bir yan vardır. Var. Üçüncüsü Abdurayim.
Abduvahobov, ah, qalay. Oka jonim, meni sevgan tog'im. Xo'p, menga qarang, xo'raz. Xo'raz. Qarang, boshing gapingizni boshlang, nima demoqchisiz? Muddaosiga xo'p bo'ladi. Dangalini gapiradigan bo'lsam, o'zingiz bilasiz. Meni yaxshi ko'rgan qizim bor. U oliygohda o'qiydi, tibbiyot oliygohida. Men sizdan olgan pulga uni ko'pincha deb qolib kelaman. Siz ovqatlaringizni shunaqa yaxshi ko'radi, shunaqa yaxshi ko'radi. Oka jonim, shunaqa maqtaydi. Jalolbek, Kirlaringizni aniq londa qisqa qilib gapiring. Eshityapsizmi? Aniq londa qisqa, aniq londa qisqa mana. Qisqasi. Menda bir g'oya bor. Hozirgi zamondachi g'oyani ham pulga sotib olishadi. Siz meni o'kam bo'lganingiz uchun men g'oyamni sizga shundoq aytib beraman. Faqat g'oyam uchun ozginagina avans to'lab turmoqchi edim. Avans, avans. Xo'p, men o'sha g'oyani eshitganim yo'q-ku, bilganim ham yo'q. Hozir. Tasavvur qiling. Men sevgan qizimni restoranga olib keldim. Ko'p olib kelgan. Ha, to'g'ri. Chunki ovqatingiz yaxshi ko'radi deb. Ovqatingizdan yeb ko'rdi. Unga yoqdimi? Albatta yoqdi. Abdurahim akam dedi. Keyin bordi-da. Tibbiyot, tibbiyot oliygohida bitta o'zi o'qimaydi-ku. Dugonalari bor, o'rtoqlari bor. Ularga maqtaydimi? Maqtaydi. Qarabsizki, vaqt o'tib, vaqt o'tib. Jalol aka, men dugonalarimdan Abdurahim akamni ochiq dasturxon restoraniga kelsam maylimi? Ovqatlari biram shirin, biram shirin deydimi? Olib keladimi? Qarabsizki, xo'randalar ko'payadimi? Bittasi ikkinchisiga, ikkinchisi o'ninchisiga, o'ninchisi yigirmanchisiga, yuzta, millionta, mingta, qarabsizki. Voy, bir haftadan keyin shunday reklamadan keyin oligohida qoldi. Qarang, o'zingiz bilaman, hatto gaplashmasdim. G'oya uchun. Bu g'oya uchun berilayotganlar. Tushunadigan oxirgi marta. Tushunadigan san'atkor odamsiz deb. Voy voy Abdurahim aka, bir ham yaxshi ko'rib ketsam, men kimsiz deb. Akajonim, menday sodiq xo'randani hech qachon topolmaysiz. Shunday qilib, men ketdim. Reklamaga. G'oya. Ochil dasturxonga. G'oya. Rahmat aka. Yashang, Jalolbek. Oxirgi marta g'oyasi juda ham yaxshi chiqdi Jalolbek. Odamlar g'ij-g'ij. Hoy, oshxonamizda to'la. Hey! Sal o'tlab ketdim-a? Lekin sizlar bilan men xayrlashmayman. Keyingi ko'rsatuvda uchrashguncha deb qolaman. G'oya, g'oya va yana g'oya. Abdurahim akam o'zi jahl ustida gapirgandirlar. Jahl ustida hammasi o'zi jahl ustida bo'lyapti-da. Isojon, kiysam nega kiyinding deylar. Uzun kiysam nega uzun kiyding deylar. Kalta kiysam nega kalta kiyding deylar. Bo'yansam kimga yoqmoqchisan deylar. Bo'yanmasam nega motamdasan deydilar. A bu qanaqasi? To'ydim. Mana mashinani olib, mashina qizga ketdim. Ey, olinga mana chajuni ham olinga. Kimay axir tushunsa-chi. Eri xotin urushi, doktor ro'mol urushi. Qarz ikki qo'ldan chiqadi ekan, loya. To'g'rimi, xo'ja? To'g'rimi, xo'ja? Nima? Aqllari kirib qolar ketsa? Bizlarning aqllari kirsa? Yo'q, Dilbar aka, unaqa demang. Nimaga desak, Abdurahim akamni boshlariga aql kirib olgan. Bo'lmaydi. Voy, bu
Abdurahmaga, Abdurahmaga, Abdurahmaga tiqilmang, akajon. G'am g'ussaga ne hojat, aka? Hozir bir narsani o'ylab topamiz, qo'rqib qolasiz. Qamas toma. Azizlar, bugungi taomimiz meksikancha lavash. Unga kerak bo'ladigan narsalarni aytsam. Xo'sh, demak, 2 dona kartoshka, 300 gram qiyma, 1 dona bodring, 3 dona pomidori, o'zimizni oddiy xamir, o'simlik yog'i va albatta garina bilanga bo'laklar kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib biz mana kartoshkamni tozalab qo'ygan 2 dona kartoshkani olib, pyure qilamiz. Uning uchun biz ozgina uni to'rab olamiz. Mana kartoshkamizni olib to'rash boshladik. Suvimiz qaynab turibdi va suvimizga solamiz. Soldik. Ustiga galina blanka bo'lagidan ezamiz. Ikkinchi ishimiz o'sha oddiy xamirimizni dumaloq shaklga yoyamiz. Ozgina un berib turib, chiroyli qilib, shu oddiy o'zimizni yoyish. Yuvada yoki o'qlovda azizlar qo'ldan kelgancha yuvasiz. Xo'sh, mana xamirimiz yoy bo'ldik. Ana endi qozonni tagiga olov yoqib, ozgina yog'imizdan quyamiz va qiymani solamiz. Qiymani soldik. Ozgina qovurilgandan keyin qiymamiz ustiga galina blankadan ezamiz. Olovni ozgina pasaytirib qiymamizni ustini yopib dimlab qo'yamiz. 10 daqiqaga. Pomidor bodringimizni ham chiroyli qilib to'rab qo'yamiz, to'rburchak qilib. Bodringni chiroyli qilib to'rab, pomidorni olamiz. Chiroyli qilib to'raymiz. Mana yonma-yon qo'yib qo'yamiz. Tavani olovga qo'yamiz azizlar. Tavamiz qizib turish kerak. Haligi yoyib qo'ygan xamirimizni solamiz. Yog'siz tavaga yog' solmaydi, qizib turgan tavani o'ziga. Bir yog'i qizargandan keyin ikkinchi yog'ini o'g'iramiz. Mana ikkinchi yog'i ham o'g'iriladi. O'sha xamirimiz lavash holiga kelgandan keyin juda tez harakat qilinadi, chunki ozgina sovib qoladigan bo'lsa, xamir sinib, o'sha buklanish qiyin bo'ladi. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Uni o'sha taxtakachuqga olamiz. Birinchi bo'lib ko'p yureyimizdan qo'yamiz. Ikkinchi yoniga qiymani solamiz. Uchinchi uni pomidori bodringni solib tez buklaymiz. Mana haligi to'n o'ragandek qilib uyog'ini bu yoqqa, uyog'ini bu yoqqa, keyin chetini bunday ezib qo'yib, orqasini o'g'irib qo'yasiz. Mana tayyor. Azizlar, mana ko'rganingizdek meksikancha lavashimiz tayyor. Meksikancha lavash 2 dona kartoshka, 300 gram qiyma, 3 dona pomidori, 1 dona bodring, ozgina o'simlik yog'i, oddiy xamir va albatta galina blanka bo'laklari. O'zingizlar guvohi bo'ldinglar. Otin jon ketmadi deb yolvordim. Bu ishing noto'g'ri dedim. Qayerdan ham shu kasalga duchor bo'ldim, ha? Ichim yorib ketyapti, ichim. Hozir ko'chaga chiqadi, qandaydir mashinaga o'tirib, xayolaga turib ketadi, chidolmayman. Agar haydovchi ayol kishi bo'lsa qaniydi? Yosh shohro yigit bo'lsa-chi? Gap otadi. Opajon, qayoqqa ketyapsiz? Deydi. Xotini mindamaydi. Sizdek go'zal juvonni birinchi marta ko'rishim deydi. O, chidolmayman. Ichim yonib ketyapti, suv beringlar. Suv beringlar. Bo'ldi, suv. Nima hozir nima qilasiz suv? Ham yonib bo'ldi u. Yondim. Yondim. Suv beringlar, suv. Xo'jayin. Endi kennoyimni buldozer bilan ham orqaga qaytarib bo'lmaydi. Ko'shaga chiqmagin degan edim, ha. Ostona xatlab yurmagin degandim, ha.
Su berat. Mana su ye, haligi burgi tushgan sadam baliq o'xshab su dedilar bular. Baliq emas, quturgan akula degin. Yo'q, Akula. Akula. Bir kishiliroq odamlar bo'lsa, xo'jayinni o'qitib yuborish kerak. O'zlari maktabda o'qimaganmilar? Maktab emas. To'g'ri. Janjal o'zi nimadan chiqdi? Nima qilasan aralashib? Ha? Shuhrat? Er-xotin urushganda tomi ketgan odam aralashadi. Endi xo'jayin ezilib ketdi-da. Sen xo'jayinni o'ylama. Sen hozir oshxonani o'yla. Hozir bir narsa o'ylab topish kerak. Bir hozir qo'randalar kelib qolishi mumkin. Undan ko'ra tura, ana ovqat qilamiz. Xo'jayin, bugun taomnomada nima bor edi? Esimdan chiqdi. Mashinani rangi bilan nomerini eslab qolmadinglarmi? Voy, yo'ram alikim. Yo'q. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Keling, shoir, keling. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tobiz qochgan ko'rinadi. Tinchlik emas. Urush. Urush? Ichim qizib yotibdi. Kimdan alamim bo'lishini bilmayapman. Mayli, men boshqa safar kelarman. To'xta, shoir. Qayoqqa ketyapsan? Yo'lda kelayini ko'rmadingmi? Agar to'g'risini aytmasang, o'zingdan ko'r. Yo'q, ko'rganim yo'q. Ular ham sen ko'rmagan bo'lsang, ular ko'chaga ketganini bilmasa, kimni gapi rost, kimni gapi yolg'on, kim do'st, kim dushman? Menga qarang, nima bo'ldi o'zi? Yaramga tush debman, shoir. Ijod namunalaringdan o'qib ber. Zora yuragim taskin topsa. O'qiyman. Men shoir emasman, ammo ijod osmonida ucharman har dam. Shoirligim bilib qolsa kim? Tosh otarlar bilib bilmayin. Men shoir emasman, ammo qalamim tinch turmaydi hargiz. Sevgi, rashk, muhabbat haqida o'qi, shoir. Muhabbat haqida. Unaqasidan ham o'qiyman? O'qiyman. Sevgi. Sevgi bor bu dunyoda. Sevgi bor bu dunyoda. Bir-biridan ziyoda. Rashk o'tida yonsa kim? Qani ko'rsating menga bu kun. Agar chin dildan sevsa, uni kechirgay butkul. Nega shama qilyapsan, shoir? Shama qilganim yo'q. Yo'q, shama qilding. Shama qilganim yo'q, yo'q. Adrenaline, Nima qilasan? Yerasiga tushib, nima qilsa ekan? Nima qilsam bilmayman. Menda bir fikr bor, qanaqa fikr?
xo'jayimni anaqalar yotadigan yerga zudlik bilan olib joylash kerak. Qanaqalar? Yaqqa xo'jayim nima? O'zingni borish kerak. Qo'yga o'xshab qiqillama. Mol. Fikr zo'ri manda bor. Eshit. Gapir. Eshit dedim. Gapir. Eshit. Pul olib ber. Mana. Yo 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 deb eshit. Eshit. Shunaqa fikr avvalroq boshingga kelmaydi ya. Boshim mana shunaqa mana kichkinaligimdan tegiroq keladi. Tegiroq keladi. Tiqilib qolgandan ko'ra keptirgani yaxshi. Mayli. Xo'jayinni xabarab tur. Xabarab turaman. Ham borraman u kellaman. Nega u borraman r ko'p ekan. Endi borraman u kellaman tezlik bilan demoqchiman. Nima araja qana tilla? Borraman u kellaman. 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 Borraman u kellaman. Borraman u kellaman. Dilfin o'xshaydisan, qarg'aga o'xshaydi-ku. Yusa. O'k. Shunaqa ham odam be'tibor bo'ladimi? Mashinaning rangini bilib qolmadinglarmi? Mashinaning rangi, bilasizmi, mashinaning rangichi? Nega? Mashinaning rangi xameleon, perlamutrli bir balo, men tushunmasdan qoldim, Adrem aka. Men qarang, nima qilasiz mashinaning rangini? Siz oxirgi paytda Adrem aka g'alati bo'lib qolgansiz. Sizga nima bo'ldi, akajon? O'zim ham bilmayman. Kecha kechqurun tanamga bir sharpa kirib olgandek. Bir qo'rqinchli tush ko'rdim. Ko'zni ochib qarasam qora terga botib yotibman. Andrey aka, menga qarang, sharpa ko'rdim dedingizmi? O, ana, mashta bir gap bor. Sharpaning rangi qanaqa edi? Oq, qizil, perlamutrli, sariq, qora. Qora. Tim qora. Ana, bir gap bor dedim. Andrey aka, uni chochi qanaqa edi? Chochi jingalak. Jingalakda? Qulog'ida ziragi bormidi? Ha, qulog'ida ziragi bor, tishi oppoq, tilla zirak. Ana, ayol kishi. Yo, ayol kishi emas, hozir erkaklar ham tilla zirak taqib yuribdi-ku. To'g'ri, lekin to'g'ri. Erkaklar ham taqib yuribdi. Ya'ni siziq ekanmi, o'g'li ham zirak taqib yuribdi. Sotaki. Adrey aka. Menga qarang. Bildim. Siz kim ruhini ko'rgansiz tushingizda? Atellona. Parabirradada. Kelnoya. Galina Blankadan yana ko'proq qo'shsam nima deysiz, ha? Qo'shavering, Abdurahim aka ham xuddi shunaqa qiladi. Ta'siri bo'larmikan? Ta'siri bo'ladi. Eng mazali Galina Blanka dasturxoningizga deb olib borib beramiz. Oboring, oboring. Kenoya, siz shu yerda turib turing. Men o'zim sizni chaqiraman. Mana bibiradatara. Qo'jon? Qonim bo'mbo'shay. Abdurahim aka, bu yaxshilikka, aka. Qorin ochgandi, undan chiqdi. Kimni qorni ochgan bo'lsa, Galina bilan Galina ko'ramiz, tayyor. Ana bir og'iz gap, akadan bir og'iz qilib beraman, siz bahosin o'zingiz berasiz. Ana bitta tating. Qara, qo'ysin. Qarang. Juda ham yaxshi. Xuddi Dilbarxon tanlaganga o'xshaydi. Adrem aka sog'inibdi-da. Sog'indi. Qadim zamon ayolini fidoilik deganlar. Er o'lsa xotinini qo'shib ko'mar ekanlar. Meni kechir. Kechirdim.
Dang, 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 dang